Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga qo'yilayotgan joyimiz shu ko'rib turgan domlarimizning 7-etajida remontdan chiqib turgan 2 xonali xonadonimiz bo'ladi. Liftlar postoyanli ishlab turadi. Mestasam duma joyib joyda, Dehqon marketning yonida. China domi Dehqon marketni. Daritar Urdu hammaga yaqin joyda joylashgan. Esa ketdik, uyning chan tarafı bilan do'sh chiqsak. 7-etajimizga yetib keldik. Liftlar postoyanli ishlab turadi. Şu xonadonimiz oladi. Eshiklari demir, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Ishonga kiradi olsak, uyimiz remontdan chiqib turibdi. Shuning ajoyib yevro remont bo'lib, ko'rganlaringizdek, bu yerda kirganimizdan shuningdek uголокlar qo'yilgan. O'tirib choy ichadigan. Bu yerimizda shuningdek kirgan joyimizda shuning zamonaviy shkaflarimiz ham qo'yilgan. Bu yerda ummonliklari bo'ladi, arkalari kafel. Trezorimiz atroflari shuningdek ajoyib asib o'tilgan. Ko'rganlaringizdek, uyimizda dizaynina gap yo'q umuman. Lyustralardan, qimmatlardan qo'yilgan. Aboylarimiz ham ko'rganlaringizdek, qimmat aboylardan. Bu yerimizda esa oshxonasi joylashib oladi. Oshxonamiz ham mebellari zamonaviy, sifatli qimmat mebellardan qo'yilgan. Gaz plitalarimiz ham ko'rganlaringizdek, uyimiz toza remontdan chiqib turibdi, podkurish holida topshiriladi. Ko'rganlaringizdek, oyoq teglarimiz ham ajoyib qimmat oq qolilardan to'shalgan. Bu yerda 8 kiloli yaxshi kir mashinamiz ham qo'yilgan. Uyimiz tayyor holatda turibdi. Eshiklarimiz ham oq, zamonaviy, zo'r eshiklardan qo'yilgan. Bu yerimizda esa sanuzel bo'ladi. Sanuzel oyoq tegidan da patologgacha kafel urilgan. Dushovoylar ham qimmat dushovoylardan qo'yilgan. Royal firmasidan aristollarimiz ham turibdi. Tepamiz natijnoy bo'ladi. Raqaminalar ham ajoyib bundan qo'yilgan. Sensorli aynalarimiz qo'yilgan bu yerimizda. Ko'rganlaringizdek, uyimiz remontiga gap yo'q, ajoyib. Bu yerimizda esa zal bo'ladi. Zalimiz ham pardalari shuningdek ajoyib pardalardan taqilgan. Lyustralarimiz ham zamonaviy, qimmat lyustralardan. Zalimiz katta tushgan shuningdek. Yaxshi aboylardan urilgan. Aynalarimiz hamma ayna aqfa ayna bo'ladi. Bu yerimizda esa yotoqxonasi joylashgan. Shuningdek paket spanilari turibdi bu yerda. Eshiklarimiz ham ko'rganlaringizdek ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Aboylardan eng oxirgi qimmat aboylardan. Shkaflarimiz ham shuningdek ajoyib shkaflardan qo'yilgan. Uyimiz toza remont holatda, yaxshi. Bu yerimiz balkon taraf bo'ladi. Akva eshik aynalar qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda shuningdek kichkina balkoni bo'ladi. Bu yerimizda esa do'kontirli kotyollar hamma o'tib turibdi. Uyni ko'rib turibsizlar, hamma narsasi yaxshi narsalardan qo'yilgan, toza remontdan chiqib turibdi. Hali 2 kun bo'lgan remontdan chiqqanini. Pulga keladi olsak 480 million so'm deb turibdilar. Videoda telefon nomeri qoldiramiz. Bemalol telefon aytib bog'lanishingiz mumkin. Kelishib beriladi. Esa sog' bo'lin, salomat bo'lin.